Yetar. Yetar bas. To'xtang. To'xtang nolishdan. To'xtang o'zingizni chegaralashdan. To'xtang fikrlaringizni chegaralashdan. Kim aytdi sizga orzuni kichkina qil, erishib bo'lmas orzular bor deb? Kim aytdi? Yetar bas, to'xtang ulardan. Fikrlashdan to'xtamang. Birovlar uchun fikrlashdan to'xtang. To'xtang nolishdan, to'xtang g'iybatdan, to'xtang behuda gaplardan to'xtang. Birovlar haqida gapirishdan, voqea hodisalar haqida gapirishdan, insonlar haqida gapirishdan to'xtang. Boshlang. Boshlang yangicha fikrlashni. Chegaralanmagan holda fikrlashni boshlang. Boshlang shukronalik. To'xtating yotishni, boshlang harakatni. Turing o'rningizda. Boshlang o'zingizni, ishonishni, o'zingizga ishonishni boshlang. Mas'uliyat olishni boshlang. Hayotingizga intizomni kirgizishni boshlang. Davomiylikni boshlang, kuchni boshlang. Olg'a intilishni boshlang. Birovlarni eshitmaslikni boshlang. Tanqidlarni qabul qilmaslikni boshlang. Hech qachon nolimaslikni boshlang. Tabassum qilishni boshlang. Hammani sevishni boshlang. Muhabbat berishni, mehr berishni, ulashishni, shukuhni, xotirjamlikni, yonishni, lovullashni, tetiklikni, salomatlikni, buyuklikni, g'ayratni, shijoatni, sizga kerakli bo'lgan, sizni xursand qiladigan, sizni lazzatlantiradigan eng buyuk hislarni his qilishni boshlang. To'xtamang. Hech qaysinisidan, boshlang degan hech qaysinisidan to'xtamang. Boshladingizmi? Endi to'xtashga haqqingiz yo'q. To'xtamang harakatdan, to'xtamang ijoddan, to'xtamang o'rganishdan. To'xtamang qiynalishdan. Qiyinchilik sizni erishtiradi barchasiga. To'xtamang sabr qilishdan. To'xtamang maqsad qilishdan. To'xtamang xatolardan o'rnak olishdan. To'xtamang muammo yetishdan. Muammolarni yetishdan to'xtamang. Axir ular bizga ustoz-ku. To'xtamang, hech qachon, hech qachon va yana bir bora hech qachon to'xtamang. Mayli, maqsad tomon yugurarsiz, ucharsiz, yurarsiz, yiqilarsiz, emaklarsiz, sudralarsiz, lekin to'xtamang. Qachonki to'xtadingiz, boshidan boshlashingizga to'g'ri keladi, to'xtamang. Davom ettirishni to'xtamang. Davom etishdan to'xtamang. Va albatta bir kunlik, soniyalik, oylik, yillik va oliy maqsadingizga erishing. Erishmasdan qo'ymang, erishmasdan uxlamang, erishmasdan to'xtamang. Erishing maqsadingizga. Erishing o'zingiz xohlagan xohlatga. Erishing o'zingiz xohlagan idealga. Kelajagingizda qanday bo'lmoqchi bo'lsangiz, hozir shunga erishing. Qanday maqsad xohlasangiz, hozir shu maqsadga erishing. Ha, aynan uni o'ziga emas, lekin uni bir qismiga erishing. Boy bo'lmoqchimisiz, turing o'rningizdan boylarcha harakat qiling. Baxtli bo'lmoqchimisiz, yig'lamang. Yig'lasangiz ham baxtdan to'lib toshib yig'lang. Qachongacha? Qachongacha insonlar haqida gapirmoqchisiz? Qachongacha muvaffaqiyatlilar haqida, ularning ortidan gapirmoqchisiz? Qachongacha nolimoqchisiz? Qachongacha muammolaringiz bilan o'ralashmoqchisiz? Qachongacha shu o'tirgan o'rningizda qolmoqchisiz?
Qachongacha o'zgarishdan qo'rqasiz? Qachongacha boy bo'lishdan qo'rqasiz? Qachongacha qiyinchilikdan qo'rqasiz? Nega qo'rqasiz? Qachongacha qoqilishdan, qachongacha yig'ilishdan, azobdan, stressdan, depressiyadan, qiyinchiliklardan, yiqilishlardan, uzilishlardan, xiyonatdan? Sizga mehr berishayotganidan qachongacha qo'rqasiz? Qachongacha o'zingiz shu mehrni bermaysiz? Ko'rganmisiz quyoshni biror marta? Biror marta eng iflos joyiga ham nur sochmaganini, yoki undan yashirinsangiz nurini sizdan tortib olganini, yoki qimorxonaga yoki aysh ishratxonaga quyosh o'zini nurini sochmasdan turadimi? Yo'q. Qachongacha quyosh bo'la olmaysiz? Qachongacha o'zingizga ishonmaysiz? Qachongacha birovlarning mehr berishini kutib, qachongacha sizni turtib, itarib, qachongacha sizga motivatsiya berishlarini xohlaysiz? O'zingizga o'zingiz motivatsiya bera olmaysiz? Erta tongda turib, maqsadga tomon yura olmaysizmi? Ko'zingiz ko'rmaydimi? Quloqingiz eshitmaydimi? Oyog'ingiz yurmaydimi? Agar eshitmasa ham qalbingiz bor-ku.